odamlar var, dindan foydalanadi. Yana odamlar var, dinga foyda keltiradi. Odamlar var, dinga yük. Yana odamlar var, dinni yükünü özleri ko'taradi. Odamlar yo salbiy bo'ladi, yo ijobiy bo'ladi. İslomda avvalida bunaqa ulkan xizmat qilgan kishilarni hisobi ham oddiy bo'lmaydi. Va umuman İslomga, dinga, ummatga, xalqiga vaqtini sarflayotgan, mehnatini sarflayotgan, molini, ruhini sarflayotgan odamlar. Bularning hisobi habanikidaqa bo'lmaydi. Ularni Alloh taolo o'ziga bir xos hisob bilan hisoblaydi. Chunki aytdik-ku, yuk bo'lgan odamlar bor, bu yukni ko'taradigan odamlar bor. Ummat uchun ishlayotganlar bor. Bir xayriyat eshigini ochayotgan, odamlarga foydasi tegayotgan, qo'lida bor bo'lgan narsasini din yo'lida Allohning roziligi yo'ligida berayotgan odamlar bor. Albatta bularning hisobi boshqalardan farqli bo'ladi.